Olganni ko'rsatay. Mana 80 mingga kabel oldim. Ikkita kabel bor. Ikkalasini uchi sinib ketdi. Одноразовый bo'lmay o'lsin. Atirda zo'rlar kelgan. Qisqasi, shundan kayf qilaylik. Mana original atirlar bu yerda. Istalgan turdagi atir chaqirtirib beramiz. Men o'zim ham buyurtma qilib qo'ydim, bir besh xilidan o'zim uchun ishlatgan. Nima qilish shart emas deb qo'ydim. Hozir bular ham normal atirlar. Keyin mana asalari suti bilan mana shunday xato yozganda beparosat. Xurmochangi asallari, asallarimi, asalarimi? Keyin xurmochangi bor, asalari bor. Suti ham bor, asalni o'zi ham bor. Hop, keyin mana bular. Shampun ham sotadi. Kitob do'koniga kelib shampun so'rasangiz, shampun ham topib beramiz. Surtmalar atirlar, oyoq uchun vazelinlar. Keyin gullar bo'shab qolgan. Yangi заказ lar keladi, xudo xohlasa olib kelamiz. Hop, keyin gullar yosh bolalarga shunaqa narsalar, xullas, haj, umra kiyimlari betartib. Bu ham betartib. Ertak kitoblar. Mana kitoblar normal. Kirib rasmiy. Qo'lim kirib ketganga o'xshaydi. Tekin suv ham bor, ichib ketaverasizlar.